Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazining xabar qilishicha 2019-yilning 4-iyun kuni Toshkent vaqti bilan 9:47 da O'zbekistonda yer silkinishi qayd etildi. Koordinatalar 40.87 gradus shimoliy kenglik, 71.12 gradus sharqiy uzunlik. Toshkentgacha masofa 166 kilometr janubiy sharqiy yo'nalish bo'yicha. Yer silkinishi O'zbekiston hududida Namangan 49 kilometr 3 ball. Andijon 103 kilometr 2 ball. Farg'ona 78 kilometr 2 ball. O'zbekistonning boshqa hududlarida yer silkinishi qayd etilmagan. Talofatlar va jabrlanganlar to'g'risida ma'lumot kelib tushmagan. Eslatib o'tamiz, 2019-yilning 29-may kuni Toshkent vaqti bilan 23:40 da O'zbekistonda yer silkinishi qayd etilgandi.